Qayerga? Alayskiyga. Nechi pul berasiz? 3000. Men seni qo'shib olib tashlayman. Ana qayerga ketayotgan ekan? Aka, qo'ylovga. Vatanlaring. Aylanib qolmaymizmi? Qisib ketadi, tushib qolasan. Algoritmga. Hayotim. Ha, o'tir. Faqat mahalla ichiga olib kirib qo'yasiz. Ko'chada tushib qolasan, chiqay. Sal shart qilib bersa, haddi oshadi bular. Qayerga? Qo'yliqqa. Chiqa qol. O'zi to'ldik-ku, 4 kishimiz. Biz algoritm ketyapmiz, qo'yliqqamiz. San algoritm ketyapsan. Ha, biza qo'yliqqa ketamiz. Mashinada tez tushsan, kamsan, chiqa qol. Aka, aytgan manzilingizga keldim. Orqangizdaman, aka. Ha, yaqin ekansiz, kelavera qoling. Orqangizdagi podyezdga chaqirganman, shetga keling. Bo'pti, olib boraman. Aka, o'tira qoling, ketdi. Men biznes komfort chaqirganman, eshikni ochib berishga majbursiz. Keyin o'tiraman. Hozirgiligi nima bo'lyapti? Shuncha qulaylik qilib bersang, haddidan oshib ketyapti. Mana buni sal suring, oyog'imni siqyapti. Ho'kiz. Massani "Dumba" degan qo'shig'ini qo'ying, o'shani eshitgim kelyapti. O'zi bergan puli 20 ming so'm, yana shohona yashagisi keladi bular. Pechkani o'chirib, konditsionerni yoqib yuboring, aka. O'zi kun sovuq-ku, ya. Isib ketdi. Tushunmadim, nima qilgansiz bu? Oyog'im uyushib qoldi. Endi haddingdan oshding. Yugursang oyog'ing uvishmaydi, dumba.